Bemor shifokorga murojaat qilganda undan shifo istab, najot kutib, ishonch bilan boradi. Ayrim hollarda bu ishonch chippakka chiqadi. Hozirgi videorolikda biz shifokorlarning fojiaviy xatolari to'g'risida hikoya qilamiz. Washington shtatining Seattle shahrida tibbiyot markazi hamshirasi 69 yoshli Mary McClinton qoniga unga yozilgan dori o'rniga e'tiborsizlik qilib, tibbiy jihozlarni dezinfeksiya qilish uchun mo'ljallangan suyuqlik yuboradi. Natijada McClinton xonim qiynalib dahshatli tarzda jon beradi. Yana shunga o'xshash voqea Florida shtatining Tampa shahrida 1995-yil sodir bo'lgan. 52 yoshli Willie King o'ng oyog'ining shishib ketib, unga suv yig'ilib qolgani haqidagi shikoyat bilan shifokorlarga murojaat qiladi. Narkozdan keyin bemor tabiiyki o'zini yo'qotadi. Shuga kelgandan keyin qarasa, og'riq hali ham bor. Nekoz bilan ko'rsinki, o'ng oyog'i turib, shifokor jarroh chap oyog'ini kesib tashlabdi. Willie Kingning sudga murojaatidan keyin unga kasalxona 900 ming, jarroh esa 250 ming dollar miqdorida jarima to'lashga majbur bo'ldi. 1892-yil 10 yoshli Thomas Stewart ko'zini pichoq tirnaydi. Natijada uning bir ko'zi ko'rish qobiliyatini yo'qotadi. Alexander Proudfoot ismli shifokor jarohatlangan ko'zni olib tashlash kerakligini aytadi. Thomasning ota-onasini roziligidan keyin operatsiya boshlanadi. Operatsiyadan keyin jarroh sog'lom ko'zni olib tashlaganini tushunib yetadi.